Qirg'iziston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining 2024-yil 4-oktyabrdagi barcha yo'l transport hodisalarini, ayniqsa piyodalar bilan bog'liq avariyalarni oldini olish profilaktikasi oyligini o'tkazish to'g'risidagi 331-son farmoyishi ijrosi yuzasidan Namangan shahar Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi va boshqa xizmat xodimlari bilan hamkorlikda samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Bu galgi tadbirlar avvalida ham dastlab Namangan shahar Ichki ishlar boshqarmasi 2-sonli huquq tartibot maskanida boshqarma boshlig'i o'rinbosari tomonidan tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkib ishtirokida xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi. Unda inspektorlarga kunlik tadbir davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar taqsimlab berildi. Huquq tartibot maskani tarkibidagi Lola, Qadamjo, Zarbdor, Ziyokor va Ilg'or mahallalarida o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida shu hududlarda yashovchi bir necha marotaba takroriy qoida buzarlik sodir etib, belgilangan jarimalarni o'z vaqtida to'lamay yurgan fuqarolarning yashash manziliga borildi. Ular bilan suhbatlashilib, qarzdorlik holatini bartaraf etish va qayta jarimaga tushmaslik uchun belgilangan tartib qoidalarga qat'iy amal qilib, namunali harakatlanish lozimligi tushuntirildi. Qo'pol qoida buzarlik ortidan kelib chiqqan katta miqdordagi qarzdorligi mavjud va to'lash muddati o'tib ketgan 22 nafar fuqarolarning avtomashinasi esa jarima maydoniga joylashtirildi. Namangan shahar Olvalizor mahallasida joylashgan 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'qituvchilar, o'quvchilar va ularning ota-onalari hamda mas'ullar ishtirokida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda viloyat hududida voyaga yetmagan bolalar bilan sodir bo'lgan ayanchli avtohalokatlar hamda uning kelib chiqish omillari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berilib, barcha ota-onalar hushyorlikka chaqirildi. Ulardan farzandiga yo'llarda e'tiborli bo'lishi, bolalarini nazoratsiz qoldirmaslik va haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan farzandiga avtomashina kalitini ishonib topshirmaslik talab etildi. Maktab sinfxonalarida targ'ibotlar o'tkazilib, inspektorlar o'quvchilarga yo'llarda piyoda va haydovchining huquq hamda majburiyatlari, vazifalari to'g'risida tushuntirish ishlari olib borishdi. Hamkorlikdagi tadbir tunda ham davom ettirildi. Namangan shahar Ichki ishlar boshqarmasi 2-sonli huquq tartibot maskani hududidagi avariya va yo'l transport hodisalari ko'p sodir bo'ladigan joylar, ya'ni Lola, Zarbdor mahallasi hududidan o'tgan janubiy aylanma yo'li hududida xizmat tashkil etildi. Reyd davomida qo'pol qoida buzarlik sodir etgan 92 nafar haydovchilar aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. 45 ta transport vositalari esa jarima maydoniga joylashtirildi. Farmoyishda keltirilgan vazifalar ijrosini ta'minlash va shu orqali shahar hududida tartibli harakatni yo'lga qo'yish maqsadidagi tadbirlar davom etmoqda.